400 dollar pulni shunchaki berib yuboramizmi? Ha, albatta. Qanaqadir shartlari bormi? Albatta, shartlari bor. 15 yoshli kuyov bolani to'yida aytilgan Kuyov jo'ralar qo'shig'imizga challenge e'lon qilamiz. U duet variantda aytilgan qo'shiq, lekin siz yakka holda aytishlaringiz ham mumkin. Eng yaxshi jonli ijroga 200 dollar. Shu bilan birgalikda Kuyov jo'ralar qo'shig'idan foydalanib video ishlagan kim bo'lishidan qat'iy nazar, eng ko'p просмотр yig'gan yana bir kishiga 200 dollar. Olingan har bir videoni bizning Umid Show Instagram sahifasi belgilangan holda qo'yasiz. 12 fevral sanasida g'oliblarimiz aniqlanadi. To'xtang, qo'shiqni shunda qayerdan olishadi? Umid guruhini Telegram kanalidan olamiz. Telegram kanalimizni mana pastda raqamlari. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Umid guruhining Kuyov jo'ralar qo'shig'imizni challenge'iga start beramiz. Chaqiring.